Suaxili tilini o'rganamiz. Dars mavzusi taom tayyorlash. Guandaa. Tayyorlamoq. Kupika. Pishirmoq. Kukata. Kesmoq. Kukatakata. Maydalamoq. Kukata vipande. Tilimlamoq. Kumenya. Archimoq. Huosha. Yuvmoq. Kusuza. Chaymoq. Kukausha. Quritmoq. Kuchemsha. Qaynatmoq. Kukaanga. Qovurmoq. Kuoka. Pechda pishirmoq. Kuchoma. Grill qilmoq. Kupika kwa mvuke. Bugda pishirmoq. Kukoroga. Aralashtirmoq. Kuchanganya. Qorishtirmoq. Kumimina. Quymoq. Kuongeza. Qoshmoq. Kupasha moto. Isitmoq. Kupoza. Sovutmoq. Kuhudumia. Tortmoq. Huonja. Tatib ko'rmoq. Kutia viungo. Ziravorlamoq. Kuchuja. Suzmoq. Kufunika. Yopmoq. Kuchoma. Kumimina. Kuhudumia. Bu so'zlarni abadiy eslab qolishni xohlaysizmi? FlashcardsLuna Taom saytiga o'tishingiz va ushbu va boshqa minglab kartochkalar to'plamini mutlaqo bepul mashq qilishingiz mumkin. Havola tavsifda.